Kuni kecha Sherobod tumanidagi 3-sektor hududida joylashgan Oltin voha mahallasida O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligining farmoyishiga asosan 3-sektor rahbari tuman ichki ishlar bo'limi boshlig'i O'tkir Shukurov tashabbusi bilan ichki ishlar tizimida uzoq yillar samarali mehnat qilgan va hozirda iste'foda bo'lgan faxriylar, profilaktik inspektorlari hamda boshqalar ishtirokida 3 avlod uchrashuvi tadbiri tashkil etildi. Tafsilotlar navbatdagi lavhamizda. Xalqimizda qari bilganni pari bilmaydi deya bejiz aytishmagan. Donolar hamisha bir ishni nuroniylar maslahatsiz amalga oshirishmagan. Bugungi dorilomon kunlarda ham yurtimizda nuroniylarning purma'no hikmatlari yu pand nasihatlari yo'limizni yorituvchi mayoq misoli. Sherobod tuman ichki ishlar bo'limi boshlig'i tashabbusi bilan tashkil etilgan 3 avlod uchrashuvida ham ana shunday ziyoli ichki ishlar tizimida uzoq yillar samarali mehnat qilib hozir iste'foda bo'lgan faxriylar ishtirok etishdi. Ular dastlab 3-sektor hududida joylashgan Oltin voha mahallasida yaratilgan keng sharoitlar bilan yaqindan tanishishdi. Ko'rgan mahalla binosi, shinam va yorug' xonalar, ayniqsa mahalla xotin-qizlarining bandligini ta'minlash maqsadida tashkil etilgan tikuvchilik sexi barchada iliq taassurot qoldirdi. Qolaversa mahallada zamonaviy sport zali ham tashkil etilgan bo'lib, aholi orasida sog'lom turmush tarzini keng targ'ib etishda xizmat qilmoqda. 2021 yilda Oltin voha mahallasida 8 ta jinoyat sodir etilgan bo'lib, 2022 yil 5 oylik davomida 7 ta jinoyat sodir etilgan. Biz 2021 yilga qaraganda 2022 yilda jinoyat 7 taga jinoyat sodir etilgan bo'lib, hozirgi kunda qizil hududga aylangan Oltin voha mahallasi. U jinoyatchilikni oldini olish uchun biz yo'l xarita ishlab chiqib, yo'l xaritaga kelajakda nima jinoyatchilikni oldini olish va huquqbuzarliklarni oldini olish borasida yo'l xaritaga har bir ko'cha boshlarida ko'chalarimizni oqsoqollar qo'yib, birgalikda hamkorlikda mahalla yoshlari bilan, fidokor yoshlar bilan jinoyatchilikni oldini olishga qaratilgan chora-tadbirlarni ishlab chiqqanmiz. Targ'ibot tashkilotlarini ishlarini olib borish uchun o'zimiz ogohlantirish xatlarini, har bir ko'chalarga ogohlantirishlar berib chiqqanmiz. Mollarni asrashi bo'yicha firibgarlik jinoyati, plastik kartasidan pul kesib ketmasligi bo'yicha hamma targ'ibot tashkilot ishlarini olib bormoqdamiz. Shundan so'ng mahalla choyxonasida davom etgan samimiy suhbat baxshining shodon termalari bilan yanada fayz oldi. Tinchlik, osoyishtalik, yurtimizda olib borilayotgan adolona siyosat haqida so'z yuritishar ekan otaxonlar har bir fayzli kun uchun shukrona keltirish lozimligini ta'kidlashdi. Yangi O'zbekistonni qurayotgan yoshlarga yaratib berilgan bugungi imkoniyatlar, bugungi sharoitlar bilan tanishib, bizlar o'sha o'z davrimizga taqqoslab ko'rdikki, bu 100 barobar, 200 barobar yaxshilanib, muhtaram yurtboshimiz harakatlari bilan bugun yoshlar eng zamonaviy texnikalardan, axborot texnologiyalaridan foydalanib, mana shu mahallada o'zini mana shu xonadonida, uyida tartib intizom o'rnatish, mana shu mahallada jinoyatchilikni oldini olish, sodir etilgan jinoyatlarni o'z vaqtida ochish, xalqimizni, mana shu mahalla xalqini mulkiy daxlsizligini, huquqiy daxlsizligini ta'minlashda olib borayotgan ishlarni ko'rib juda ham quvondik. Uchrashuv so'ngida otaxonlar yurtga tinchlik so'rab duoga qo'l ochishdi.